Salam, hörmətli tələbələr. Bugün sizlər biləm tok şillığının düzülüşünə toxtalıb otamız. Hər daim gedək sistematik örnəyə toxtalamız. Tok şillığı tipik vəkil sifətində verilən tok şillığı qarnaqlı molyuskalara kirad, molyuskalar sinfi vəkili hesablanadı. Qarın ayaqlı ilə yuqarıda etib ötkənimizdək molyuskalar tipi molyuska deyilədi. Molis bu yumşaq deyə mənanı bildirərdi. İkinci tipə bölüb örgənilədi. Bugün sizlər bilən örgənədigən taqşırlığı kontifera, yəni çıxanaqlı ilə ikinci tipi vəkil hesablanadı. Bir qancha sinflarga bo'linadi. Bu ikinci tip o'z navbatida taqshirlig'i qorin oyoqli molyuskalar sinfi vakili hisoblanadi. Sinf o'zi ikinci sinflarga bo'linadi. Pulmonati o'pkali ikinci sinfi vakili hisoblanadi taqshirlig'i. Turkum stammatofora, ya'ni poyacha ko'zliklar tipik vakil sifatida taqshirlig'ini o'rganish berilgan. Tana tuzilishi. Endi tana tuzilishidan oldin, demek tok shillig'i asosan adabiyotlarda berilishicha g'arbiy Rossiyani o'sha g'arbiy tomonlari janubiy o'lkalarda uchrashi haqida ma'lumotlar bor. Bularni ko'proq o'sha tokzorlar, bog'lar, o'rmonlarda, butazorlarda uchratish mumkin, chunki bular fitofag, ya'ni o'simliklarni barglar bilan oziqlanadi. Bugun demak o'rganadigan tipik vakil sifatida berilgan tok shillig'i demi shilliqlar ichida ancha yirik vakil hisoblanadi. Chig'anoqini mana ko'rib turibsizlar, balandligi 45 mm, kengligi 47 mm tashkil qiladi. Minorachaga o'xshagan, o'ng tomonga qarab 4 ta aylana hosil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Aylanalarni bir-biridan ajratib turadigan yo'llari bor, bularni choklayam deb ataladi. Chig'anoq bo'shlig'iga kiradigan teshigi bor, tashqi muhit bilan bog'lab turadi. Buni chig'anoq og'izchasi deyiladi. Chig'anoq bo'shlig'ida og'izdan cho'qqiga cho'zilgan ustuncha hosil qiladi. Demak, ustuncha tanani o'sha chig'anoqqa bog'laydigan muskullar bilan ta'minlangan bo'ladi. Harakatlangan paytda boshi oyog'ini chig'anoq og'izchasi orqali tashqariga chiqarib turganini ko'rishimiz mumkin. Demak, buni tanasi 3 ta qismdan iborat ekan. Bosh, gavda, oyoq qismlardan iborat ekan. Boshini oldingi tomonida og'iz teshigi, ikkita yonida og'iz oldi paypaslagichlari bor. Bular asosan sezgi a'zosi hisoblanadi. Endi shu boshini yuqori tomoniga qarasak, ikkita poyacha bo'lib, poyachalarning uchida ko'zlar joylashgan bo'ladi. Ko'zlarning poyachalarining uchida joylashganligi, demak, bularga o'sha ko'rish yuzasini kengaytirib berishga xizmat qiladi. Endi o'sha ko'zlarning poyacha uchida joylashgan dedik, shu o'ng poyachani asosida jinsiy teshik tashqi muhitga ochilganligini ko'rishimiz mumkin. Chig'anoq og'izchasini o'ng chekkasiga yaqin tomonida esa nafas olish anal teshiklari joylashganini ko'ramiz. Oyoq keng yassi butun qorin tomonini egallagan. Shuning uchun ham demak bularga qorin oyoqlilar deb nom berilgan ekan. Xo'p, demak o'sha visceral xalta chig'anoq burmasiga qarab o'ng tomonga qarab burma shaklida o'ralganligini ko'rishimiz mumkin. Birinchi aylanmada jigar, mantiya burmasi ostida nafas olish, qon aylanish, ayru sistemalar joylashganini ko'rishimiz mumkin ekan. Yelka tomonida o'sha mantiya bo'shlig'ida yurak, demak yurak alohida yurak oldi xaltasida joylashgan bo'ladi. Yurak oldi bo'lmasi va qorinchadan iborat bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, o'sha tsilom, qoldiq tsilom parda bilan alohida himoyalangan bo'lib, buni demak o'sha yurak oldi xaltasi yoki perikardiy deb atalar ekan. Mantiya bo'shlig'i mantiya devorlarida qon tomirlari shoxlanib ketib, o'pka xaltasini hosil qiladi. Tomirlarning devori orqali qon bilan havo o'rtasida gaz almashinuvi sodir bo'ladi. Bular qorin oyoqlilar quruqlikda, suvda yashaydigan vakillari bor, lekin bular o'sha o'pka xaltalari orqali atmosfera havosida kislorod bilan nafas oladi. Quruqlikda yashaydiganlar ham, suvda yashaydiganlar ham, demak, vaqti bilan suvda yashaydiganlari suv yuzasiga chiqib turib, o'sha atmosfera havosidagi kislorod orqali nafas oladi. Xo'p. Demak, o'sha qon o'pka venaga yig'iladi.
yürek gibi aradı. Yürek aldı haltasını on tamamı gibi barıp kuyulup yukarıda itilgen. Demek cerrahin yine tekrarlanırken. Bir kança demek vakilleri kuruluy çüşü suda uçurduğun vakilleri var dedik. Çıqınaklı, çıqınaklı vakillerden taşkarı bulanı demek yalangoz şıllıklayan uçurarken. Kuyudaki slaytta kuruşuyla mümkün. Qornaklı maluskalarını turlu yıxıl demek uşa şakildeki çıqınaklarını kuruşumuz mümkün. Çüşük suda uçurduğunlarda çıqınak bir münce yupka, dengizde uçurduğun vakillerde bir münce kalınlığı bilen bir-birden fark kılarken ve kuyudaki slaytlarda bir kança demek uşa çıqınaklarını kuruşumuz mümkün. Çüşük su dengiz vakilleri dege. Kuyuda endi proto bronxiyalar berilgan. Bularda demek o'sha tuzilishi qornoyoqlilarga o'xshab ketadi. Mana oyog'i demek butun qorin tomonini egallagan bo'ladi. Shuning uchun ham qornoyoqlilarga o'xshaydi. Aslida demek chig'anoqlari orqali buni o'sha ikki tavaqalilardanligini ajratib olishimiz mumkin ekan. Demek quyida qornoyoqli shilliqlar keltirilgan chig'anoqli vakillari va mana shunaqa og'iz bo'shlig'ida ularda alohida organ tilcha deyiladi, radula ham deyiladi yoki qirg'ich deyiladi. Mana shu og'iz bo'shlig'ida joylashgan bo'ladi. Sirtqi yuzasida mana yuqorida aniq ko'rsatilgan bu tilcha, ya'ni o'sha radula sirtqi yuzasi xitinli tishchalar bilan ta'minlangan bo'ladi va yuqorida aytib o'tganimizdek, bir qancha vakillari bor. Demak, o'sha saprofit yashaydigan vakillari bor, yirtqich vakillari bor, turli xil boshqa mayda organizmlar hisobiga yashaydigan qornoyoqli vakillar bilan bir qatorda, masalan, tok shilliq misolida o'rganyapmiz. Ko'pchilik yalang'och shilliqlar ham ko'proq o'sha fitofag hisoblanadi, ya'ni o'sha yashil o'simliklar hisobiga, nihol o'simliklar hisobiga oziqlanadi va mana shu qirg'ich muhim ahamiyatga ega bo'ladi o'sha oziqlanishda. Quyida demak yuqorida aytib o'tganimizdek qornoyoqli molluska mana tuzilishlari haqida gaplashdik. Sizlar bilan tanasi o'sha bosh haqiqiy gavda oyoq qismlaridan iboratligini bosh qismida og'iz oldi paypaslagichlari va mana shunaqa ko'z poyachalarini uchida demak o'sha ko'zlari joylashganligini chig'anoq mana chig'anoq olingan ko'rsatilgan yuqorida aytib o'tilgandek turli xil ichki a'zolar joylashganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Mana oyoq butun mana foot deb yozilgan qorin tomonini butun egallagan muskulli oyog'i demak bezli hujayralarga boy bo'lib, demak o'sha shu muskullar bilan ta'minlangan, demak o'sha muskullarni qisqarib kengayishi hisobiga demak harakat hosil bo'lar ekan. Quyida ham demak o'sha qornoyoqli molluskalarni demak o'sha ichki tuzilishi ko'rsatilgan. Mana chig'anoq bilan himoyalangan, chig'anoq ostida mantiya pardasi, mantiya bo'shlig'ida bir qancha demak o'sha mana o'pka xaltalarini hosil qiladi dedik-ku. Demak o'sha yurak mana yuqori tomonida, qorinchasi, bo'lmachasi, ichak, ovqat hazm qilish sistemasi ko'rsatilgan. Demak, o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek, og'iz bo'shlig'i, keyin mana halqum kelyapti. Halqum o'rtasida yuqorida aytganimizdek, o'sha oziqasini maydalaydigan jag'lari, demak, o'sha halqum ichida yana radula, ya'ni o'sha muskulli tilchasi joylashganligini va yuqorida aytib o'tilgandek, tilchasining ichki yuzasi kitinli tishchalar bilan ta'minlanganligini va o'shaning uchun ham shundan kelib chiqib buni radula qirg'ich deb atashligi haqida ma'lumotlar berib o'tdik. Keyin halqumga so'lak bezlari ochilyapti. Qizil o'ngach kengayib, jig'ildonni hosil qilyapti. Jig'ildon jigar bilan qo'shilib oshqozonga ochilyapti. Oshqozondan oziqa jigar yo'li orqali jigarga tushib so'rilyapti. Hazm bo'lmagan oziqasi yana qaytib oshqozonga va ichak orqali anal teshigi orqali tashqariga chiqib ketar ekan. Nerv sistemasi, ya'ni o'sha asab sistemasi yuqorida aytib o'tganimizdek molluskalarda tarqoq tugunlik dedik. Demak o'sha bosh miya nerv ganglisi va tana bo'ylab ketgan juft nerv ganglilardan iborat ekan. O'sha pidal nerv ganglisi, visceral nerv ganglilardan iborat ekan. Bular yana alohida bo'ylama, kundalak ipchalar bilan bir-biri bilan bog'langan bo'lib, tanani nervlashtirishda muhim ahamiyatga ega sistema hisoblanar ekan. Endi jinsiy sistemasiga keladigan bo'lsak, bular germafrodit, jinsiy gonadasi bor. Demak, o'sha vaqti bilan demak jinsiy mahsulot ishlab chiqaradi. Demak, tuxum hujayrasi, urug' hujayrasini ishlab chiqaradi. Bular germafrodit bo'lgani bilan yuqorida aytganimizdek, o'zini o'zi otalantira olmaydi. Demak, o'sha jinsiy hujayrasida o'sha
tuxum hujayrasi yetilgan molyuska bilan, demak o'sha boshqa bir molyuskada sperma yetiladigan bo'lsa, bular demak bir-biri bilan qo'shilib, o'sha bir-birini demak o'sha otalantiradi. Xo'p, yuqorida ham aytib o'tganimizdek, chig'anoqliklar bilan bir qatorda, demak shu yalang'och shilliqlar ham uchraydi. Bular ham turli xil, demak o'sha fitofag bo'lib, ekin maydonlariga, yosh nihollarga katta zarar keltiradi. Quyida ham, demak o'sha qorin oyoqliklarni İçki tüzülüşü sxematik ravishda berilgan. Demak, o'sha mana bosh, gavda, oyoq qismini ko'rib turibmiz. Demak, mana chig'anoq, chig'anoq asosida o'sha mantiya pardasi bilan himoya qilingan va ichki a'zolar joylashganligini ko'rdik. Yuqorida bular haqida gaplashdik sizlar bilan. Demak, ko'payishi mana bir-birini otalantiradi dedik-ya. O'zini o'zi otalantira olmasa ekan, germafrodit bo'lsa ham bir-birini otalantirar ekan. Pillaga tuxumlarini qo'yadi, pilladan trixofora lichinka chiqadi va rivojlanib, demak, o'sha voyaga yetgan molyuskalar kelib chiqar ekan. Endi sizlarga shunaqa savollarim bor. Tok shilig'i qanaqa muhitda uchrar ekan, tuzilishi eslab ko'ramiz ularni. Ustuncha gaplashib o'tdik, nima ekan u, qatta hosil bo'lar ekan, uni vazifasi nima ekan, tana qismlari, qorin oyoqliklarda tanasi necha qismdan iborat ekan, ko'zlari paypaslagichlarni uchida joylashgan dedik, nimaga, ahamiyati nima ekan, o'sha jinsiy teshiklari qayerda joylashgan ekan, qonaylanish sistemasi qanaqa tuzilishga ega ekan, nafas olishi, ovqat hazm qilish sistemasi, ayru sistemasi qanaqa tuzilgan ekan, nerv sistemasi qanaqa ekan bo'ladi. Quyidagi savollarga javob topsanglar, demak, mavzuni o'zlashtirgan bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.